Allohu taolo bir bandasiga boylikni bersa, uni yaxshi ko'rdi degani emas. Alloh taolo bir bandasiga ko'p musibat va qiyinchiliklarni bersa, u yomon ko'rdi degani emas. Alloh taolo uni musibatlar bilan darajasini ko'taradi. Endi inson gunoh qila ularoq dunyoda zo'r yashashligi bu istidroj bu. O'zi aslida iymon keltirib taqvo qilganda insonni hayoti turmushi zo'r bo'ladi, ammo lekin gunohkorlarga ham keng hayot beriladi bu dunyoda. Imtihon uchun bu nihoyatda og'ir narsa. Inson gunoh qilaversa-yu gunoh qilgani sari mo'l ko'lchilik bo'laversa, Allohu taolo buni istidrojga sab qo'yibdi deyiladi. Istidroj degani oddiy qilib tushuntiraman. Bir katta devor bor, shu devorni qulatishingiz kerak. Sekin tagidan uraverasiz. Urib boraverasiz. Oxiri bittada qulaydi. Ana bu degani darajama daraja olib unga Alloh taolo o'zini eslatmasdan bittada kufrda halokatda qulatishi mana shunday bo'ladi. Fir'avn shunday bo'lgan. Fir'avnni biror marta boshi og'rimagan. Qiyinchilikni ko'rmagan. Qiyinchilikni ko'rganda edi Robbisiga qaytib qolardi u. Alloh taolo hamma narsani mulk qilib berdi va bittada qulatdi.